Bugün qaysi yo'nalishda ijro qilamiz? An'anaviy ijrochilik yo'nalishida. Yaxshi, qaysi qo'shiq? Aylagach. Aylagach. Qaysi deysa to'g'ring? Husni ortar yuz zulfin anbarav shona aylagach. Yo, qo'yilma, qattan topasiz nimaga bolalarni, bir odam mazza qiladi bular bilan. Haligi o'tirsa bir ozginagina shiringina ovozi bilan chiroyligini ohanglar nolalar qilib qo'yishsa. Sizga faqat omad tilayman. Oh.
Rahmat. Juda ham chiroyli ovozing bor bolam, juda ham. Rahmat. Namanganni qayerdasan? Mingbuloqda. Mingbuloq. Menga kirgin o'zing ham hisobiga. Ovozingni ehtiyot qilgin, endi boshqa ortiqcha mana tomoshabinlarni o'zi ham maza qilishdi, aytib turishdi bahoyingni. Ovozingni ehtiyot qilgin, ozgina qochding-a? Hayajonlanding bilaman. Lekin toza, hammasi joyida, qochinimlar ham joyida chunki sababini bilasan, ustozlaring kuchli. Sog' bo'ling bolam, sog' bo'ling. Baraka toping. Juda ham bir ajoyib tembr bor ekan sizda. Juda ham bir nima deydi, kantilena dedim-a. Ana shu qo'shiqni yuqorilari, avjilari ham chiroyli bo'lib chiqdi. Bu joylarda haliga fals notalar ham uchrab turdi, ammo lekin shu falsdan qochish kerak, qo'rqish kerak. Lekin tembr zo'r, juda ham ajoyib. Xalqimizda bir maqol bor, o'y, aql yoshda emas, boshda deydi. Omad tilaymiz, rahmat. Rahmat.